Men ancha yil oldin shu 20 yoshimda 39 yoshli ayolga uylandim. Ha, hozir moda-ku. Lekin xotinimni 20 yoshli qizi bor edi. Qizini yeri yo'q ekan. O'sha paytlar dadam ayni qirshillama 43 yoshida haligi qizga uylandi. Dadangiz. Natijada dadam xotinimga kuyov bo'lib qoldi. Boshqa tarafdan xotinimning qizi menga o'gay ona bo'lib qoldi, aka. Ve hash-pash deguncha 3 oy ichida tars etdiz bitta o'g'il tug'di. O'g'il. Ha, haligi o'g'il menga uka. Xotinimga nevara bo'lib qoldi. Boshqa tarafdan menga nevara bo'ldi. Natijada men ukamni bobosi bo'lib qoldim. 1-2 yil o'tib xotinim ham o'g'il tug'di, aka. Tabriklab qo'ysangiz bo'ladi. Tabriklayman. Dadamning xotini uchun uka, meni o'g'limga buvi yoki meni o'g'lim buvisiga uka bo'ldi, aka. Yana bir tarafdan xotinimning qizi meni o'gay onam o'g'limga opa bo'lib qoldi. Hammadan dahshati bu. Men o'g'limga jiyan bo'lib qoldim.